6-may Amerika Qo'shma Shtatlari New Jersey yilning yana bir dahshatli turnirga mezbonlik qiladi. Olimpiada o'yinlari chempioni UFC ning 2 vazn toifasida sobiq chempioni o'sha mashhur Genri Sehudo qaytmoqda. 6-may kuni UFC ning eng yengil vaznida kim haqiqiy qirol ekanligini Genri Sehudo va Aljamain Sterling oktagon qafaslari ichida aniqlab olishadi. Undan tashqari shu kechada UFC ning yarim o'rta vazn jangchilari Bilal Muhammad va braziliyalik Gilbert Burnslar ham jang qilishadi. Shu va boshqa janglardan pul ishlab olishni xohlaganlarga kommentariyada omad silkasini yozib qoldirdim. Omad silkasi orqali ro'yxatdan o'tayotganda Kodga Voditsv deb kiritsangiz bonus tariqasida 2 million 600 ming so'mga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum Voditsv kanalimizning bilagi baquvvat akalari. Bugunning eng so'nggi MMA yangiliklarini sizlarga yetkazishga tayyor bo'lib turibmiz. Qani unda boshladik. O'ta yengil vaznda o'zbekistonlik aralash jang san'atlari vakili Xolmurod Nurmatov kecha Rossiyaning ACA ligasida debyut qildi. Vakilimiz Moskvada tashkil etilgan ACA 156 turnirida oktagonga chiqdi. Unga Afg'onistonlik yengilmas jangchi Abdulkarim Badaxshi raqiblik qildi. Jang to'liq 3 raund davom etdi va unda hakamlarning qarori bilan Afg'onistonlik sportchi g'alaba qozondi. Nurmatov va uning murabbiyi Jasur Alijonov mag'lubiyatga munosabat bildirar ekan, Xolmurodovning qisqa muddatda jangga tayyorgarlik ko'rganini, jarohat bilan jang qilganini yashirib o'tirmadi. MMA jangchimiz Xolmurod Nurmatov mag'lubiyatidan so'ng muxlislarga murojaat qildi. Demak, eshitamiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugun ACA 156 turnirida oktagonga ko'tarildi Xolmurod ukamiz. Xatoimiz bo'ldi, mag'lubiyat bo'ldi. Hammamizning mag'lubiyatimizda qisqa vaqt ichida jangga chiqdik, 13 kunmi? 13 kunda jangga podgotovka chiqdik. Bu to'g'ri qisqa vaqt edi. Birinchi raund zo'r jang qildi. Oyog'imizga sinib qoldi desam bo'ladi. Xuddi travma oldi. Bu endi bahona emas, hammasi Allohdan. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Oxirgacha Lesia YouTube kanaliga kirib ko'rsangiz bo'ladi, bu oxirgacha. Oxirgacha kurashib yamiz, 2-1 hisob bilan, sudyalar hisobi bilan jangni mag'lubiyat etdik. Inshaalloh 4 boyga kontrakt oldik. Xudo xolasa qolganlariga cho'tki tayyorlanib kelamiz. Hammasiga javobim bitta. Alhamdulillahi robbil alamin. Nima bo'lganda qat'iy nazar. Hammaga rahmat. Ha, albatta, g'alaba ham, mag'lubiyat ham faqat Allohdan. Haqiqiy chempionlar mag'lubiyat ta'mini tatib ko'rmasdan chempion bo'lishmaydi. Rostakam chempionlik xarakteri aynan shunday mag'lubiyatlarni qabul qilgandan keyingina paydo bo'ladi. Birinchi o'zbek UFC jangchimiz Mahmud Murodov ham jamoadoshini qo'llab-quvvatladi. Mahmud Murodov o'z Instagramida "Yashavor ukam, ajoyib jang ko'rsatding. Inshaalloh barcha g'alabalar hali oldinda" deb yozib qoldirdi. Bu jangga o'z fikrimni aytadigan bo'lsam, kecha Nurmatov oktagonda juda ham chiroyli va yaqin jang ko'rsatdi. ACA turniri yurtdoshimiz bilan yana 3 ta jangga shartnoma tuzgan. Keyingi janglarda Xolmurod Nurmatovga omad va g'alabalar tilab qolamiz. O'zbekistonlik super bokschilarimizdan biri Isroil Madrimov o'zbek boks muxlislariga murojaat qildi. Demak, eshitamiz. Assalomu alaykum barchaga. Bizni O'zbekistonimizda boks muxlislari uchun katta bayram. Tarixda ilk bora O'zbekistonimizda jahon chempionati o'tkazilyapti. Bu jahon chempionatida bizni yurtdoshlarimiz, bizni sportchilarimiz, bokschilarimiz ishtirok etadi. Shu boisdan barcha boks muxlislarini Humo arenaga chorlab boramiz va o'zimizni bokschilarni qo'llab-quvvatlaymiz albatta. Va 30-aprel kuni ochilish marosimi bo'ladi. Bunda men ham bo'ldim. Qatnashaman, barchangizga taklif qilamiz. Inshaalloh 30-dan 14-maygacha bo'ladigan jahon chempionatida barchalaringizni kutib qolamiz. Bizni albatta chiroyli g'alabalar kutmoqda. Sog'-salomat bo'ling. Humoyun To'xtamurodov bugun bo'lib o'tadigan yangi jangidan oldin tarozidan muvaffaqiyatli o'tib oldi. Bugun kechga Qozog'istonning Almata shahrida yarim yengil vazn toifasida MMA jangchimiz Humoyun To'xtamurodov Oktagon 44 turnirida eronlik Mamali Pirotiga qarshi oktagonga chiqadi. Kecha jangchilar tarozidan muvaffaqiyatli o'tib olishdi. Do'stlar, Humoyun To'xtamurodovning jangini kutayotganlar bormi? Agar bu jangni onlayn tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, buni kommentariyada yozib qoldiring. Xolmurodovning yangi jangini to'liq formatda ko'rishni istasangiz, unda Telegramdan Vodiy MMA deb qidiring. Telegram kanalimizga janglarni yuqori sifatda, to'liq versiyada joylab qo'ydik. Akalar, agar roligimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa,
Unda sizlardan qo'yog'ida oshigan qo'llaringizdan bitta moshni like kutib qolamiz. Sizlar bilan har doimgidek Vodiy TV kanali edi. Yaqin soatlarda ko'rishguncha.